Mana aziz birodarlar, kichkina bo'lsa portda turibmiz. Bu dengizga chiqish yo'li. Mana bu energiya kichkina nima palga odamlarni tashiydigan kichkina paraxodcha, mana bu ikkitasi. Mana bu ikkitasi bu yerdan odamlarni olib o'sha qichqirin aylantiradi bu. Ham o'sha ichida ovqatlanib olishingiz mumkin. Ovqat berishadi. Yetti 60 dirham, 50-60 dirhamda. Mana bu kemaga yukor tushyapti. Bular o'sha akademik o'sha usulda hozir kichkina katta kemalar kira olmaydi bu yerga. Katta kemalar kira olmaganligi sababli mana kichkina kemalar bilan bu yerda yukor tushadi. Hindiston, Afg'oniston, boshqa kichik-kichik davlatlarga Eron tomonlarga olib o'tib ketishadi bu yerdan. Bu Fors qultug'i, Fors ko'rfazi deyishadi. Bu yerdan mana turli yuklarni shu yerdan olib o'tib ketishadi. Bular albatta o'sha qadimiy usulda, kichik paraxodlarda, motor ham kichkina, o'zi ham kichkina, mana arab amirligi nimasida turibdi, mana yuk yuklashyapti. Konteynerlar ekan bular. India, Hindistonga ekan. Mana televizorlar 65 ekranli. Mana yuk yuklashyapti. Mana kemalar. Arab amirligi bayrog'i. Ilparab turgan. O'sha har bir kema o'z qaysi suv mamlakatga kirsa o'sha kemani bayrog'ini otishi kerak. Mana bular olib ketayotgani. Nima ekan tillomi no? Ha? Televizor ekan bu ham. Yo, televizor emas. Mana kichik-kichik paraxodchalar. Bular o'z navbatini kutib turishibdi. Kargoni yukini tashishadi bular. Ana bu ko'ra o'tiribdi. Hello. Dengiz bo'ylaridamiz. Paraxodlar. Har turdagi. Mashinadan chiqib ketishadi. Ko'p joylarga. Asosiy nimalari? Shu yerda kichkinalar shu yerda to'xtadi, konteyner bilan olib ketadiganlar boshqa joyda. Nerga tomonda olib ketishadi. Bu yerda mana kichkina-kichkina kemachalar. O'sha eng qaddimdan shu yerdan toshgan ekan. Mana balonlar. Bular hammasi o'sha o'zining egasiga mana yetib boradi. Mana mashinalarni balonlar. Nima ekan bu? Bu ham shu zo'rku 280 mi? 280 balonlar ekan. 225 mi? 220 demak zilga tushadi bu. Mana paraxodchilar. Yana yuklar. Biz hozir ziravor bozoriga tomon ketyapmiz. Yuk yuklashyapti. Buni poyoni yo'q, juda katta. Mana gullar ochilyapti. Daraxtlar. Hozir daraxtlarni yana bir ko'rsatib qo'yaman. Ajoyib manzarali daraxtlar. Hayot qaynayapti, hayot qaynayapti. Juda ham qaynayapti. Mana mashinalarni olib kelib tushirishyapti. Gullar ochilyapti mana. Hech kim uzmaydi, hech kim tegmaydi. Ajoyib gullar. Kapalarni qo'yyapti bularga. Oh,
Qanaqadir boy vacha o'tib ketdi. Qandaydir boy vacha o'tib ketdi. Dengiz bo'ydamiz. Bular yuklar, bular tushirmaydi. Tushiradigan tomon nerga tomonda? O Hindiston tomonidan ham juda ko'p ziravorlar, boshqa narsalar yuklab kelishadi. Bu faqat yuklab olib ketadigani bilan. Hozir biz yuklab olib ketish nimasida olib ketadigan joyda turibmiz. Mana hozir biz nimaga yaqinlashib qoldik? Bu nerga betga o'tamiz hozir? 2 dirhamdan, 3 dirhamdan, 1 dirham yo 2 dirham bo'lsa kerak. Narxi oshmagan bo'lsa, biz oldingi kelgan safarimizda 1 dirhamdan o'tgandik. Mana bu kichkina nimalar pul to'lasangiz aylantirishi ham mumkin. Mana bu shu nimalarda, kemalarda, paraxodlarda o'tamiz hozir. Mana bu tugadi hozir yukladiganlar. Endi mana bu nerga tomonda yuk tushiradiganlar bor. Aqda tushiradiganlar alohida. Mana kichkina paraxodchalar. Mana o'z navbatini kutib turibdi. Sohildan bu sohilga o'tkazish uchun kemalar. Hali ozon chaqirilgani yo'q. Jumaga, jumaga shoshilyapti birodarlarimiz. Mana bu endi bu tomondan bu tomonga o'tadigan joyga yaqinlashdik. Mana bu tomoni yuk yuklab olib ketadigan joy edi. Endi mana bu tomoni bo'lsa, yuk tushiradigan tomoni. Albatta nasib bo'lsa u tomonni ham ko'rsatamiz. Ajoyib shahar. Qadimdan shu adam baqib o'tkazish yo'li. Hozir xudo xolasa paromga o'tirib nariga sohilga yo'l olamiz. Mandarga sohildagi bir masjid bor. Uni ko'rinib turibdi. Shu masjidda xudo xolasa juma namozini ado etishga boramiz. Ani ketyapmi? Mana ketyapmiz. Kema yürüp durdu. Ana. Nasıl kişkine kema? Bu sahilde. Üç bilet baktı.